Uyqurga kerak bo'lsa, uyqurmoqchi bo'lgan obunachilarimizdan iltimos qilib qolamiz. Uyqurganingizdan keyin albatta birinchi bo'lib qishda buni isitishdi, yozda sovuq tushdi o'ylabgan uyquringlar. Hamma shuna qiladi, tezlik bilan uyni quradi, bitkizadi. Qana sovutsam ekan yozda, qana issam ekan qishda deb turib o'ylanib qolishadi. Katyol, balobatlarga ko'p vaqtini, ko'p pulini sarflab qo'yishadi. Shuning uchun uyni qurib bo'lgandan keyin shikaturkasidan oldin şunasan hisobga olib olinglar, yoki bazaltmi yoki bo'lsa boshqa firmaning mahsulotlaridanmi, qanaqa mahsulotlardan ishlasanglar ham men o'zim sizlarga tavsiyam shu qoplamani birinchi bo'lib qilib qo'yinglar. Bu sizlarga juda katta yordam beradi, energiyani tejashda. Bundan misol uchun zo'r qilib qoplama qilib qo'ysanglar, tashqaridan shovqin kirmaydi. Bir yozda buni sovutish juda ham oson bo'ladi. Kichkinagina konditsioner bilan ham sovutsa bo'ladi. Qishda kichkinagina pechka ham yoki bo'lsa katyolda ham juda ozgina chiqim qilib ham bu yerda isitsa bo'ladi. Shuning uchun hozir bilayotgan bo'lsanglar, Toshkent shahridagi deyarli juda ko'p binolar shu bazalt qoplamalaridan ishlatishyapti. Shunaqa hurmatli obunachilar, videoda ko'ringlar, sizlarga yana batafsilroq ma'lumotlar berib o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Vodiy Abzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz Toshkent shahridamiz. Hurmatli obunachilar, sizlarga va'da qilingan video, ya'ni qishda sovuq bo'ladi, isitish muammo, yozda issiq bo'ladi, sovutish muammo bo'ladi. Endi bunga bitta yechim, shunaqangi bazalt plitalardan qoplash kerak bo'ladi. Bu videomiz davomida uyingizni bazalt plitalardan qoplasangiz necha pulga tushadi? Shu mavzuni sizlarga yoritib bermoqchimiz va eng asosiysi, sizlarga bazalt zavodini zavod narxida, shunaqangi plitalarni zavod narxida xarid qilishingiz mumkin. Hozir Shoshtepada qurilayotgan 16 tashkari binolarda bazalt plitalardan qoplanyaptigan, ko'rib turganlaringizdek, ustakalarimiz ham ishlashyapti. Video davomida sizlarga shuni tushuntirib bermoqchimiz. Ya'ni hozir mana yoz keldi, tabiiyki juda issiq bo'ladi. Endi uyingizni qanday qilib sovuq saqlamoqchi bo'lsangiz, va albatta biz obunachilarimiz juda ko'pchiligi uy qurishyapti va katta qurilish kompaniyani yurgizadigan akalarimiz ham tomosha qilishadi. Sizlarga ayni muddao bo'ladi ushbu bazalt plitalari. Eng qizig'ini aytadigan bo'lsam, zavod narxida bo'ladi. Video davomida narxlarni ham sizlarga aytib o'tamiz, xudo xolasa. Va eng qizig'i, O'zbekistonda hamma nuqtalarda sklatlari bor ekan. Ushbu Dust House kompaniyasi tomonidan bemalol telefon qilsanglar, sizlarni ishlarni xudo xolasa chiroyli qilib hal qilib berishadi. Bu yerda mana ustakalarimiz ham plitalarni qoplashyapti, xudo xolasa. Ko'rib turganingiz, buni kelgan har xil razmerlari bor. Video davomida sizlarga razmerlarini ham batafsil tushuntirib o'tiladi. Bu yerda gazoblokda qurilayotgan, gazoblok ustidan shu bazalt plitalari qoplanyapti. Sizlarga asosiy maqsadimiz nima? Maqsadimiz shunaqanki, birinchi qo'ldan arzon narxda va haqiqiy bazalt plitalarini xarid qilishingiz uchun sizlarga kontaktlarimizni qoldiramiz, xudo xolasa. Bu yerda mana bazalt plitalarini qoplab bo'lgandan keyin nima qilinadi degan savolga keladigan bo'lsak, bundan keyin bu yerda kafelniklar tortilyapti ekan. Kafelniklarda endi ustakalar ham holatga qarab, qancha sloy ketishiga qarab qilib berishar ekan va bazalt plitalarini hozir necha puldan qoplab beradi degan savol bersam, o'rtacha 20 ming so'm, bu qiyin emas bo'lgani uchun undan ham arzonroq gaplashsa bo'lar ekan. Hozir o'yga o'tgandan keyin sizlarga bitta qalin yuqaligini tushuntirib beraman. Mana. Zo'r gap yo. Bularni bilsanglar kerak. Ularni o'zi qoplayotganda shu chiqib qolmasligi uchun, yana mustahkam turish uchun shuni chiqishadi. Buni keyin har xillari bor ekan. Misol, o'rtacha fasad uchun 100 li, 120 liklari ham bor ekan. Juda baland binolar uchun 160 liklari ham bor ekan. Standart fasad uchun narx 1 kvadrat metri 55 ming so'mga tushar ekan. Eng qizig'ini aytaymi? Zavod narx 55 ming so'm juda arzon narx. Bir atrofdan narxlarni surishtirib qo'yasizlar va bu bazalt eng sifatli mahsulot hisoblanadi, chunki bazalt armaturalari ham bor. Bazalt plitalarini shaxsan prezidentimiz Shavkat Miromonovich ham aytib o'tgan. Domlarga shu bazalt plitalardan qoplash kerakligini. Shunga qiziqib sizlarga foydali video tayyorlash uchun biz shu Toshkent shahriga baland binolar qurilayotgan joyga yetib keldik. Endi balandroqqa chiqib yana bir qator sizlarga ma'lumotlar berishda davom etamiz. Meni eng qiziqtirgan yana bitta narsalardan bittasi bu shumkam qilib beradi. Ya'ni uyda uyingizmi yoki qurayotgan domdimi ustidan qoplaydigan bo'lsangiz o'zi bilishadi. Shumka vazifasini ham bajarib beradi. Tashqaridagi shovqinlar ichkariga kirgizmaydi, ichkaridagi shovqin tashqariga chiqarmaydi. Shu vazifada ham ishlatishadi. Rossiyada ishlayotgan ustakalarimiz bo'lsa bir qator kommentariyada yozib qoldirasizlar.
qurilishlarda ishlab yurganlar bo'lsa, bu haqida yana ham mendan ko'ra to'g'riroq ma'lumot bilishadi. Yana bilmaganlar uchun bazalt plitalari Jizzaxda ishlab chiqariladi. Endi Jizzaxdan olib kelish shunaqangi yo'l kiralarini ko'pchilik o'ylashar ekan, shunga Toshkentda ham sklad qilishgan va O'zbekistonda hamma nuqtalarda skladlari bor. Endi sizlarga zavod narxida bazalt plitalarni xarid qilishingizga Das House kompaniyasi yordam beradi. Ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz, shu Toshkentdagi dillerlari va sizlarga va'da qilingan, ya'ni o'rtacha hisoblaganimda bitta hovli 250-300 kvadrat chiqdi. O'rtacha 250 kvadratga hisoblaganimizda ham 55 ming so'mdan 13.5-14 million so'mlarga to'xtadi. Endi ko'rsatganmiz, plitani qoplab bo'lingandan keyin shunaqangi setka qo'yib, ustidan kafelniklar bilan shunaqangi tortib qo'yishar ekan. Keyin eksperiment ham qilib bermoqchi edik, menimcha shart emas. Bu narsa o'tda umuman yonmaydi. Umuman, misol uchun yoqish iloji yo'q, issiqni o'tkazmaydi. Buni hozir ko'rsatib berishimiz ham sizlarga hojat yo'q, chunki o'tgan videolarimizda sizlarga ko'rsatib berganmiz, buni shovqin o'tkazmasligi va ichiga shar solib, uchani ham yoqib ko'rsatib berganmiz. Bu o'zidan hech qanaqangi issiqni o'tkazmaydi.